Audio xabarlar yon daftarchasidan. Ikki dunyo baxti saodatini ko'rishlik savobdan boshlanadi. Masjidga bitta kursi qo'yib qo'ying. Unda namoz o'qigan insonning ajrini olasiz. Xonangizning derazasiga qushlar uchun bir idishga suv, boshqasiga don-don solib qo'ying. Bu ham savob. Qishning avvalida o'zingizning ehtiyojingiz tushmaydigan issiq kiyimlarni olib sovuqda ishlaydigan muhtoj ishchilarga bering. Xonangizga qutichka qo'ying. Har gunoh qilganingizda unga ma'lum miqdorda jarima puli soling. Har oyning oxirida uni ochib sadaqa qiling. Issiq kunlarda o'zingiz bilan muzdek suv oling. Quyosh ostida ishlayotganlarga bering. Masjidga musfah qo'ying. Uni o'qiganing savobidan bahramand bo'ling. İçgen suyingizdan oshib qolsa, yerga to'kmasdan biror o'simlik ostiga to'king, foyda beradi. Bu ham savob. Tabassum qiling, salom bering, chiroyli gapiring. Mehringizni darig tutmang. Bu ham sadaqa. Uxlashdan oldin sizni g'ibat qilgan, chaqimchilik qilgan, sizga zulm qilgan, sizga yomonlik qilgan insonlarni kechiring. Ularning yomonligini unuting. Qalbingizda keksalik. Bu ham janozaga ergashing. Masjidning tozaligi, xushbo'y bo'lishiga oz bo'lsa-da hissangizni qo'shing. Bahri dilingiz ochiladi. Ikki dunyo baxti saodatini ko'rish nasib etadi. Yurgan yo'lingizda zikr bilan mashg'ul bo'ling. Bu ham savob. Sizga yaxshilik qilgan odamga yaxshilik qiling. Sizga yomonlik qilgan odamga ham yaxshilik qiling. Garchi yaxshilik qilish qo'lingizdan kelmasa, yomonlik qilmang. Bu ham savob. Barchamizga salomatlik, ofiyatlik nasib etsin. Zero ikki dunyo baxt saodatini ko'rish ham bu katta baxt. Roza Ramazonlarda ro'zangiz qabul bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Audio xabarlar bilan birga qoling. Bu ma'lumotlarni do'stlaringizga